Tojiboy aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Aka, bir iltimos bilan keluvdim oldingizga. Hop, qanaqa iltimos? Shu agar imkoni bo'lsa, Ja ko'payib ketdilaring deb sallada kelish. Ma? yo yo aka, men gadoy emasman. Ha, nima deysan? Просто reklama qildirmoqchi edim sizga. Bilyard klub ochuvdim. Qatta? Shu mana shu Depo Mall katta qanida. Katta qanida? Hop, nima qilish kerak? O'shani iltimos reklama qilib bersangiz zo'r bo'lardi. O'zi reklama qilishga arziydimi? Arziydi, zo'r joy, yuring ko'rsataman. Qani yurchi. Zo'r ukam klubing. Salomatingiz yaxshimi? Shukur, rahmat. Shu barizga ishqiboz bo'ldimda. Ozgina tushuncha berib yuborasizmi? Barimizda milkshake, fresh, ice tea, mojito, kofe, 6-7 xil choylarimiz bor. Mijozlarimiz nima xohlasa, hamma narsa bor. Bundan ortiq nima kerak a? Ukajonim, boplabsan lekin. Rosa ham chiroyli ekan. VIP xonalari ham bormi? Shuni ko'rsataman deyotgandim, aka. Yuring ko'rsataman. Ham qani, yo'l boshlachi. Va! Keling Tojiboy aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, nima qilish kerak endi? Stolni tekshirib berish kerakmi? Stolni tekshirib berish kerak, keyin yana aka bitta iltimosim bor edi. Ja ko'p ekan sen bolaning iltimosing a? Namicha iltimosing ko'p? Nima iltimos yana? Shu mana shu klubimga birinchi kelgan mehmonga Ha? mana shu sovg'am bor. Mangami? Yo'q, sizga emas, birinchi kelgan mehmonga. Ha, birinchi kelgan mehmongami? Bo'lmasam azizlar, shoshilamiz. Sizlarni bu klubdan ana shunaqangi ajoyib bo'lgan kiylar kutib turibdi, yana chiroyli tubisi bilan. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat aka, kattakon. Sog' bo'l. Til ojiz klubga 24 soat ishlar ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Tojiboy aka ketyapsizmi? Ketyapman endi ukajonim. Menga bitta maslahat aytib ketdingmi? Qanaqa? Agar chegirma qilsang, undan ham yaxshi bo'lardi ukajonim. Chegirma qilganman aka. Instagramdan obuna bo'lib kelgan mehmonlarimizga 10% chegirma e'lon qilganman. Voy barakalla. Eshitdinglarmi azizlar? Sizlarga 10% chegirma bor ekan. Agar juda qiynasangiz, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz esdan chiqmasin. Sog' salomat bo'ling azizlar. Voy vo, voy vo, buncha noz qilasan voy vo.